Jinoyatlarning sabablari va ularning sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni muhokama qilishni tashkil etish va o'tkazish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 10-sentyabrdagi jinoyatlarning sabablari va ularning sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni muhokama qilish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi 565-son qarori qabul qilingan. Ushbu qaror talablaridan kelib chiqib Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasidan o'quv seminari tashkil etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Mirzohid Mamirjonov raisligida bo'lib o'tgan o'quv seminarida viloyat hokimligi, viloyat prokuraturasi, shahar tumanlarining 4 ta sektor kotiblari, matbuot xizmati xodimlari hamda huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi boshliqlari ishtirok etdilar. Dastlab jinoyatlarning sabablari va ularning sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni muhokama qilishni tashkil etish va o'tkazish tartibi bo'yicha seminar ishtirokchilariga batafsil ma'lumotlar berildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 24 may kungi raqamli xizmatlar qamrovi va sifatini oshirish hamda soha, tarmoq va hududlarni raqamli transformatsiya qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 162-son qarori hamda O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasining 2023 yil 7-sentyabrdagi topshirig'iga asosan Ichki ishlar vazirligi tomonidan ishga tushirilib, barcha davlat idoralariga integratsiya qilingan muhokama elektron dasturi bo'yicha atroflicha tushunchalar berilib, sektor kotiblariga ushbu dasturning ishlash tartibi bo'yicha qo'llanmalar tarqatildi. Jinoyatlarning muhokamasi bo'yicha muhokama elektron bazasida ish yuritish tartibi bo'yicha hamkorlik yo'lga qo'yilib, kelgusida amalga oshiriladigan ishlar bo'yicha kelishib olindi.